kaçtığımızdan taştı yengi de eki. Duyan tatlıları. Selke ramalarımız, selkeler, baran ışıklarımız tamamen bor. Alıp sen. Dostlarımız. Namangan. Katta zapças bozordamiz. Traktorlar kasofonasi ham uradi. Hamma xohlagan qidirgan zapchaslaring bor bu yerda. Topilmaydigan zapchasning o'zi yo'q. Xo'sh, bu yer katta bozor. Bu yerda endi biz mana orbaqni ham olganmiz. Bu zapchaslarni egalari, bu kontinerlarda o'zlarining yangi zapchas do'konlari bor. Bu yerlarda o'tirishadi. Biz hammalarini bitta-bitta chaqirib, biz ular narx-navosini so'ramadik. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, shu yerga kelib bemalol sotib olishlaring mumkin. Xohlagan turdagi zapchaslarni topasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun layklarni, banglarni bosib, obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa biz bozorni oldi tomoniga ham o'tamiz. Shu videoyimiz 10,000 layklar olsa, bundan zo'r videolar chiqarishga harakat qilamiz. Shunaqa zapchasni o'zimizdan qidirib, izlanganmiz. Shuning uchun sizlar qidirib izlamanglar. Shu videoni ko'rib kimdir qiynalmay shu izlagan zapchasini topsa, biz shunga xursand bo'lamiz. Bizga bitta-bitta layklar, banglar bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Shunaqa traktor bo'ladigan zapchas qidirayotgan akalarga bu videoni jo'natib qo'ysam esdan chiqmasin akalar. Eslatib o'taman, Namangan zapchas bozori. Namangan cho'cha bozori deyiladi. Hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, katta daryoni yonida. Xo'sh, mana bir chekkadan sizlarga traktor, zapchas hammasini ko'rsatib o'tamiz. Mana kimgadir qaylardir kerak bo'lsa, bemalol kelib olib ketishlaring mumkin. Balonlar. Mana T40 traktorimiz. MTZ kichkina kabina. Har xil bachoklar, sadarka bachok. Mayda peridoklar bor ekan mana. Zapchas juda ko'p. Kimga qayer kerak bo'lsa, mana yerlarda turib kelar yotibdi. Traktor xohlagan yillaringdan xudo xolasa bor. Inshaalloh qidirgan zapchaslaringizni bemalol topasizlar do'stlar. Mana mayda selkamiz, kabinalarimiz to'ntalayotibdi. Xohlagan qidirgan zapchaslaring inshaalloh topiladi bu yerda. T28 katta kabinamiz. Mana har qanday balon topsalaring bo'ladi. Diskami, balon, hamma turidan bor. Mana kelib, tipti choylarni ichib ketaverasizlar, balonlarni ko'rasizlar. T40lar. Hammasidan bor. Motorlarimiz ham juda serob. Diskalarimiz. Bu yer akalar katta bozor. Xo'sh, bu jamiki ko'rib turgan zapchas, mana texnikalaring bitta odamniki emas, har xil odamniki. Bu narxlarni hammasini aytib biz yetkazib so'ralmadik, chunki bu yerda turishmas ekan egalari. Mana konteynerlarda magazin do'konlari bor, shu yerda o'tirishar ekan. Kimga qanaqa zapchas kerak bo'lsa, xudo xolasa hammasidan inshaalloh topsa bo'ladi. Kelib olib ketishlaring mumkin. Mana eshiklar, har xil eshiklar bor ekan edi. Hammasidan kimga qanaqa traktorni qayerga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ko'rishlaring mumkin. Bir chekkadan ko'rsatib o'tib ketaveraman. Kimga qayerga kerak bo'ladigan bo'lsa, videoni to'xtatib ko'rishlaring mumkin akalar. Hayda, mana rumins selkamizni pachoqlangani bor ekan. Zapchasga sotilaveradi menimcha bu. Yo'q.
پلوگیمز رامالار، خرخر رامالار، برانا دارس چادیگن نیرونز بارگن برانا شکلار، سوسلار ینگ یسرگن اگن، اید آچارم ترکتاییه دالا سکیه دا برچکیه دا پرسات فیتیه پانا، بگرمه سکیس Nexia Lacetti. O traktorla kuryaslara quyoshda jaz zo'r chiqmayapti. Zapchas juda ko'p. Mana endi past yangida kulkasalarimiz turibdi. Nervlarida ham turli xillaridan bor ekan mana ikkitali. Shu yakkali. Xo'sh, akalar, mana konteynerlarda bu yangi zapchastlar sotiladi, hammasida hozir men bu zapchast bozor orqa tarafida turibman. Bularning egalari shu konteynerlarda joy qo'yib olishgan. Har kuni bu yerda ishlashadi. Bemalol hafta kuni farqi yo'q, kelib olib ketishlari mumkin. Xo'sh, bugungi kunimiz 15-iyun shanba kuni men video syomka qilyapman 2024-yil. Mana. Va ko'ryapsizlar. O, KAMAZ bunadigan akalarimiz. Xohlagan zapchaslaring, topaslar qidirgan zapchaslaring bu yerda. Bozor juda katta.